Ayollarga ta'zir ko'rsatib qo'l ko'targan, yoshlarga qo'l ko'targan endi O'zbekistonda yo ko'chib ketadi, yo majbur bo'ladi qonun asosida yashashga. Agar o'qigan bo'lsalaring, umrbod deb yozib qo'ydim. Ayollarga qo'l ko'targanga qanaqa jazo bor? Xo'p, ayollarga qo'l ko'tarish deganda, misol uchun keling birinchi ajratib olamiz. Deylik, agar oddiy fuqaroga nisbatan bo'ladigan bo'lsa, Jinoyat kodeksini o'sha belgilangan, ya'ni badanga tan jarohati yetkazishlar bilan yoki qasddan o'rtacha, og'ir yoki yengil turdagi tan jarohati yetkaziladigan bo'lsa, o'sha bilan malakalanib ketaveradi. Er-xotin o'rtasidagi agar janjalda, misol uchun ayoliga nisbatan agar tan jarohati yetkaziladigan bo'lsa, bu bo'yicha misol uchun Jinoyat kodeksining 126.1 moddasi bo'yicha jinoiy javobgarlikka tortiladi. Deylik, misol uchun oddiy fuqaro ayol bilan janjal oqibatida misol uchun tan jarohati yetkazilgan bo'lsa, Jinoyat kodeksining deylik 277-moddasi, 105, 104 vaholanki misol uchun boshqa moddalar bilan malakalangan bo'lsa, er-xotin o'rtasidagi janjal bu Jinoyat kodeksining 126.1 moddasi bilan malakalanadi. Mazkur modda bo'yicha, ya'ni 126.1 moddasi bo'yicha eng ko'pi bilan 10 yildan 12 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq jazo tayinlanishi mumkin. Ko'pchilik o'ylaydi, er-xotin o'rtasidagi bo'lgan janjal, bu hech narsa emas, ertaga nari borsa yarashadigan bo'lsa, bu o'tib ketadi yoki shunchaki yengil bo'ladi degan fikrlar bilan ham borishadi. Lekin bu narsadan yiroqroq bo'lish kerak. Sababi bu moddani ham eng og'irini o'ta og'ir turdagi jinoyatlar turkumiga kiritib qo'yilgan.